Xohlagan qo'shig'inglarni bittadan minus qilib beradigan bitta zo'r sayt bor. Hozir o'sha saytni natijasini sizlarga ko'rsataman. Bu saytning nomini bilish uchun kommentariyga minus so'zini yozishingiz shart emas. Vokal Remover degan bitta sayt bor. Shu saytga kirasiz. Saytga kirganingizda o'zingiz xohlagan qo'shiqni yuklaysiz. Ozgina kutganingizdan keyin sayt sizga qo'shiqni ikkiga ajratib beradi. Uni xohlang ovozini o'zini, xohlang qo'shiqni yuklab olsangiz bo'ladi. Ikkalasini alohida yuklasangiz ham bo'ladi. Buni saytning ikkitagina muammochasi bor. Birinchisi, siz bir kunda maksimum ikkitagacha qo'shiqni minus qila olishingiz mumkin. Ikkinchisi esa imkon boricha qo'shiqni sifatiga e'tibor bering. Agar siz faqatgina qo'shiqni minus qilmoqchi bo'lsangiz, o'zini ovozini ozgina ko'tarib qo'ysangiz va o'sha ikkalasini bitta saqlanib qilsangiz, o'shanda minusiz yana ham chiroyli va tiniq chiqadi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, saytga kirib ishlatib ko'ringlar va komment yozib qoldiring, qanday o'xshadimi yo'qmi, va bu videoni esa musiqa bilan shug'ullanadigan, video bilan shug'ullanadigan tanishlarga yuborib qo'yinglar.